Assalomu alaykum. Men ismim Rustam Mirzolovbek. Assalomu alaykum. Mening ismim Nurmuhammad Bobomurod. Biz CSU'ning bu yilgi bitiruvchilarimiz. Biz bu yil University of South Florida'ga o'qishga kirdik. Umumiy hisobda Amerikaning top 300 talik universitetlaridan 460 ming dollar grant yutib oldim. Menda esa grant miqdori 310 ming dollar. Bu natijalarga bizga erishdi IELTS, SAT, portfolio va esselar kerak bo'ladi. Bu narsalarni tayyorlashda bizga CIC o'qituvchilari hamda xodimlari juda katta yordam berdi. Ko'p maktab o'quvchilari hozir meni so'ramoqda. Oddiy maktabda o'qib ham Amerikaning top universitetiga o'qishga kirish mumkinmi? Yoki grant uchun mumkinmi deb? Albatta, ha, lekin sizda CIC tachalik muhit va imkoniyatlar bo'lmaydi. Chunki CIC dagi muhit aynan shu o'quvchilar top dunyoning top universitetiga kirishdir. Agar siz ham shu narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, CIC ga keling va o'sha yerda o'qing.